Men kutayotgan sovg'a va nihoyat yetib keldi. Nimaligi qiziqmi? Videoni oxirigacha ko'ring. O'ylaymanki, barchaga yoqadi. Orzular xaritasi. Bu sizning orzularingizni haqiqatga aylantirishga yordam beradigan kuchli vositadir. Orzularingizni suratlar orqali aks ettirish ularni ong ostiga singdirishga yordam beradi. Shundan so'ng ong osti ushbu orzularni ro'yobga chiqarish yo'llarini izlay boshlaydi. Mana bu rasmda ko'rib turganingizdek, Forbes jurnalining rasmi. Forbes jurnali bu dunyo bo'yicha eng boy insonlarni yoritib boruvchi jurnaldir. Bu mening katta orzularimdan biridir. Mana bu yerda har xil rasmlar bor. Bu rasmlar ichida o'zingizga mosini xuddi videoda ko'rib turganingizdek to'g'rilab, moslab, yopishtirib chiqishingiz mumkin. Bu orqali siz kelajakdagi maqsadlaringiz, orzularingiz va rejalaringizni aniqlab olishingiz mumkin. Shunday zo'r orzular xaritasini menga sovg'a qilgan Dreams Bird o'z sahifasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va hammaga shu sahifa orqali sotib olishlarini maslahat beraman.